Maşallah. Ne dedi bu Kamaz obunachilar? Uzunluğu necha metr manzara? 13 metr. 13 metr. 13 metr. Hammasida sement geldi. Hammasida sement geldi. Hurmatli obunachilarimiz, bugun sira xudo xolasa Xorazm Optum sementine geldik. Ya'ni Optum sement deganda Xorazm bo'ylab dastlabkasi bor. Optum joyi. Optum. Do'konchilar bilan ishlashamiz. Do'konchilar bilan ham ishlashamiz. Hozirgi kunda necha do'konchi bor? 30-40 do'konchimiz bor. Xudoga shukr, ishlash Assalomu turibmiz. Assalomu alaykum do'stim. Charchamasdan bormisiz? Bormadingiz? Bor bo'ling. Obunachilarimiz endi Optum joyidan hamda endi bizlar shu tutlaydan boqib edi. Ya shu tutlaydan desa ham narximiz ham tushdi do'stim. Tushdimi narx? Narximiz ham tushdi. Ha, qani? 47-46 ming so'mdan Qazaras bo'ylab dastlabkasi ichida. Dastlabkasi ichida 47 ming so'm. 47-46 ming so'mdan. Qaysi bu? Sezam Samarqand 550 marka sementimiz. Hava Samarqandga. Samarqand Bu o'zi Sezam. O'zimiz ham shunday olib keldik-ku. Haqiqatan ham lekin ne aylanadigan, ne sho'rasat ekan bu. Hech narsa ekan. Trenddagi sement do'stim. Obunachilarimiz yana xudo xolasa ishonchli joyidan, sifatli joyidan sement kerak bo'ladi bo'lsa, xudo xolasa sohibchan do'stimiz, adresimiz Xazaras Muhammon tarozi desa o'zi hamma biladi. Tarozini o'chin deb aytiladi ekan deyilgan bera. Endi tarozini men ham bilmayman tarozini o'chi aytadi. Tarozi ishida avval tarozi bo'lgan do'stim, men Durg'ayda ishida. Tarozi bo'lgan. Shuning uchun katta tarozi bo'lgan, katta mashinalar o'lchadan, shuning uchun tarozi deyiladi. Buyanimiz Drujbadan kelaverishda, ya'ni Muhammon svetoforu bor. Diamond o'ti ikkalasi asl kafeda. Ikkilanchi Muhammonning oyoqini aylanadan joy bor, svetoforu bor. Aylanganlarisi chapda, o'ngda obunachilar. Buyanimiz Xazaras mol bozori, Xazaras mol bozoridan to'g'ri keldingizda Muhammon svetoforu, ya'ni Muhammon tarozi svetoforni aylantirsa o'ngda chapda kirganlaysizlar. Donaga kichiksa mumkin, setgan va qarakoz hammasidan bor. Hammasidan bor do'stim. Hesablaşımız bir narsa. Benden başlayıverelim do'stim. Benda Noay sementlarimiz bor. Hava. Noay sementlarimiz ham 47-48 ming so'mdan 400 marka bo'lib turibdi. 47-48. Hava, Andijon 500 marka sementlarimiz 50 ming so'm, 49 ming so'mdan berib turibmiz. Yo'llarga qarab, endi ob'yomga qarab. Ob'yomga qarab, do'konchilar bilan ham ishlash turibmiz. Sezam sementlarimiz narxi pasaydi. Narxlar tushdi do'stim. Xudo xolasa 47-46 ming so'mdan Xazaras bo'ylab dastlabki aytib beramiz do'stim. Obunachilarimiz qaranglar, bu Michek Kamazdan hamma gamit. Nechun desangizlar, bu to'g'ri zavoddan kelib turibdi. To'g'ri zavoddan pryamoy. O'zi Kamazdan bilib turibsizlar-ku. Gunda birni ikkini kelib turibdi. Yana setkalar. Yana setka. Setkalaring ham har xil turidan bor do'stim. 1 2 3 4 ibidek pustoy oldu уже, bu yerga ketibdi bu. Ha. Do'stim, ko'rishingiz mumkin. Issiz qaynar kelib turibdi. Assalomu alaykum. Xudo xolasa tushdi. Necha ming xolta keldi bu yerda? 1800 xolta geldi. 1800 xolta geldi. Ha. Doğru Primoy zavoddan. Primoy zavoddan. Primoy zavoddan 1800 xolta geldi hurmatli obunachilar. Yana bizdan ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa. Eng ko'p sotib turgan sementimiz ham shu bo'lib turibdi. Qaysi bo'lib turibdi? Ha. Sifatini 100% garantiya. Endi yorug'anlari bu o'zlarini shunaqa bo'lib ishlatadilar. Shunaqa bo'lib ishlatamiz. Ko'rishingiz mumkin do'stim, mana tushiribmiz. Ishsiz obunachilar to'g'ri keladi, to'g'ri ketadi. Ha. Yana ko'rib turibsizlar. Do'konchilarimiz undan ham arzon. Do'konchilarimiz undan ham arzon. Aloqa chiqadilar, undan ham arzon. Qirakalpak sementlarimiz bor keyin. 550 marka sementlarimiz, 450 marka sementlarimiz, 54-53 berib turibmiz. 50-49 berib turibmiz. Bulardan narx tushmadi. Bulardan narx tushmadi? Yo'q. Sezamda tushdi, Navoiyda tushdi. Navoiylar ham xudo xolasa keyingi partiyalar undan ham arzon keladi. Bo'ldi. Xudo xolasa xalqimiz uchun 5-6 xil assortiment yapibmiz. Hammasi 100% o'tskoy, trenddagi sementlar. Trenddagi sementlar. Do'konchilarimiz uchun ham xudo xolasa. Necha boq solat bor berdi hozir? Berdi hozir do'stim, Navoiy bor, Qarakalpak bor, Samarqand bor, Andijon bor. Qo'sh hammasidan bor. Ha, 4 xil, 5 xil zavod bilan ishlatibmiz, 7-8 xil mahsulotimiz bor bu yerda. Primoy zavodi ishonchli narsasi. 100 birinchi qo'llarda aldiramiz, hamisha xudo xolasa birinchi qo'llardan yetkazib beramiz. Xalqimiz ham shuning uchun boshqa yerlarda 48-49 ming so'mdan, 50 ming so'mdan sotib turibdilar bu sementlarni. Bizlarda 47-46 ming so'm kelaveradilar xudo xolasa. Bemalol kelaveradilar. Ha. Bo'ldi. Hurmatli obunachilarimiz, yana ko'rdingizlar, ponni birinchi qo'ldan tushib turibdi. Yana o'zingiz bahosan ham berishingiz mumkin. Yanimiz ham ishda davom etib turibdi. Unda ukamiz xudo xolasa, ondan shu 5-6 xil assortimentimiz bor. Narxlar eng arzon narxlarda Xorazm bo'ylab yetkazib beramiz. Urganch filial, Xazaras filial 24-7 ishida xudo xolasa. Bemalol telefon uraveradilar, to'g'rimi? Bemalol, любой время telefon uraveradilar xudo xolasa. Bo'ldi. Endi qarang endi, sementning narxini aytdik hozir. Optum narxi ponni o'zi pashtimanimcha o'zimizning Ismoilashan ayaqi Drujba. Keyin Drujba уже sohibchanlar Xorazm desam, hamma biladi. Qana уже zakaz ko'p.
Güde 4 tane maşinlar bu. 3 maşinimiz ham hozir xizmatda, xudo xolasa. Bo'ldi. Karakozdan çözümden başlanıyor. Karakozlar 25 milyondan başlanadı. 120 ming so'm adım. O'zi rasmiy assortimentimiz kamalgan, xudo xolasa bilan birinchi qo'llardan mahmum emas. Bir zamonda keladi, yetirib ham beramiz. Bo'ldi. Endi kolodislar necha qo'l turibdi? Kolodislarimizning narxi 70 ming so'mdan 70 ming so'mdan bundan ham 1, 2, 3, 4, 5 xil assortimentimiz bor do'stim. Hava 5 xil assortiment bor. Hava, yana 1,5 metrlik adung bor. Hava 1,5 metrlik adung bor. necha so'mdan boshlanib ketadi bular? Bular 70 ming so'mdan boshlanadi, 150 ming so'm adung do'stim. Eng kattasi. Hava en Dastavkasi kattasi dastavkasi içinde. 5 tane Ariana, 4 tane. 5 tane de Ariana dastavkasi içinde. Bo'ldi. 5 xil assortimentimiz bor, isharalar bor. Yine setka bor bu narsalar. Endilikda bir shlaka blogan bir görezib o'tamiz, xudo xolasa endi. Shlaka blokimizni hozircha to'xtatib turibdi. Ha, hozir to'xtadimi asa? Ha, doshimiz. Setkalarimiz nechga bo'lib turibdi, tushunamadik setkalarni. Setkalarimiz 13 ming so'mdan 28 ming so'mdan assortimenti bor. 13 ming so'mdan 13 ming so'mdan 28 ming so'mdan 6 xil assortimenti bor men do'stim. Hozir bu yerda уже 5 xili, 4 xili qilgan. O'zi yana keladi. 1 xili, ina bu 2 xili, ina bu 3, au 4. Bu 4, ibanda 5. 5 yine. Katta kichiklar bu narsalar. 10 yana. Görüşürüz mü? Birisi betona ketadi, birisi devorga ketadi, birisi sashga ketadi. Har xil assortimentdan bor. Har xil assortimentdan bor. Bular birinchi qo'llardan cheklanmagan miqdorda yetirib beramiz. Bo'ldi. Hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa ekran yuzida nomerlar yozib qoldiramiz, telefon bog'lanishingiz mumkin. Ya'ni kimda kima shunchaki xizmatlar kerak bo'ladi bo'lsa, bemalol yana kelarasizlar. Nomerlar ham aytib qoldiring. 99 dan 963 94 00. Xo'stavar ham ko'rib o'tamizmi abi? Ya xo'stavar uchun kelaveramlar. Kelaveradilar, sizlar biladilar-ku. Bo'ldi. Esa joningiz sog' bo'lsin, ishlari omad asa, charchamang demiz. Hurmatli obunachilarimiz, bitta like bosib shu maksimal darajada aka-ukalarga jo'natib qo'yamiz. Ya'ni hammaga manfaat bo'ladi. Ko'pchilik odamlar sement narxi qiziq. Ya'ni sizlar xudo xolasa tushdi. Narxlar tushdi. Esa narx o'zimcha sotib turadi bu. 48, 49, 47 sotib turadi. Hozirgi paytda 47, 46 ming so'm tushdi. Bo'ldi. Berib tushdi berib narxlar. Tushdi. Bo'ldi. Yana ham tushadi, xudo xolasa harakat qilsak. Esa joningiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin, ishlari omad asa. Endi birinchi qo'l arzon bo'ladi baribir. Ha, xudo. Sog' bo'ling, omon bo'ling asa.